Assalomu alaykum. Sodo SD1003 naushnik haqida gaplashamiz. Pokovka, pokovkanchidan naushnikimizni o'zi zaryadlash uchun mikro USB chiqadi. Hop, naushnikning o'ziga keladigan bo'lsa, tepa qismlari metaldan ishlangan. Sinmaydi. Hop, usti sun'iy charm bilan qoplangan. Yon taraflari mana metal. Joy plastmassa, lekin yon taraflari mana katta kichkina bo'ladigan joylari metal. Sinib shunaqa holda bo'lmaydi, sinib ketadigan holatlar bo'lmaydi. Hop, naushnikni shu bandidan kelayotgan simi ham mana arqonli qilib ishlangan. Uzilib ketish xavfi juda ham kam. Quloqlarning o'zi to'r burchak ko'rinishi, lekin quloqda turganda hech qanaqa noqulayliklar tug'dirmayapti. Quloqni padushka, naushnikning padushkasi quloqni quchoqlab turibdi. Bu yo tarafi metallik ko'rinishda, lekin plastmasdan ishlangan. Hop, naushnikimizda ikkita bitta regulator. Ovozni pasbaland qilish uchun unaqa bitta knopka joylashgan. Knopka yordamida o'chirib yoqish mumkin. Keyin mod vazifasini bajaradi. Bluetoothga, AUXga almashtirish, radioga almashtirish. Hop, bu knopkamizning vazifasi mana yonga suradigan bo'lsa, bitta surib qo'yadigan bo'lsa, ovozni ko'tarish yoki pasaytirish, surib ushlab turadigan bo'lsa, ashulani keyingisiga yoki oldingisiga o'tkazish. Bunda naushnikimizda mikrofon bor. Sifati yaxshi mikrofonni, telefonda gaplashish imkoniyati bor. Telefon jiringlaganda mana mana shu regulatorni bosib, telefonni ko'taramiz, yana bosib, telefonni qo'yamiz. Hop, AUX ishlatganimizda zaryad yemaydi, uchuv holatda ishlatiladi. Zaryadga keladigan bo'lsa, mikro USB orqali zaryad oladi. Faqat 1 amperli sifatli zaryadga qo'yish kerak bo'ladi. 2 amperli uje batareykasi kichkina bo'ladi ularni. 2 amperli zaryadga ularni charchatib qo'yadi. Platasini ham kuydirib qo'yish mumkin, plata ham 1 amperli zaryadga mo'ljallangan. Ovozlari baland, zaryadi hop, pokovkani o'zida 6 soat deb bergan. 6 soat deb bergan pokovkani o'zida mana. Lekin naushnikimizni tinimsiz ishlaganda 14 soat ishladi. 14 soat. Eng baland nastroykada ishlaganda 14 soat ishladi. Mikrofonlarning ham sifati yaxshi, bemalol gaplashsa bo'ladi. Nari tarafdagi odam yaxshi eshityapti. Sifati zo'r naushnikni bemalol tavsiya qilib, maqtab-maqtab sotsanglar bo'ladi.